Adibaxon o'zi bizga aloqaga chiqdi hamda videolarni tashab berdi. Videoda ko'rinib turibdi, shu Adiba opaning uyiga kirib bostirib kirganlarini. Haqiqatan hatto qaynog'asimi bir erkak kishi bosti-bosti qilib turganini, u ayolni tinchlantirib turganini, u ayol so'kinib haqorat qilib turganini yaqqol ko'rinib turibdi. Do'stlar, o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariya qismiga yozib qolasizlar degan umiddamiz. Sababi kommentariyani mutasaddi tashkilotlarimiz, mutasaddi organlarimiz albatta o'qishadi. Sog' bo'linglar, salomat. Bog'da chiqib, ana ayang bo'k, yaxshi kelin bugun. Ana shuni o'tirsa, men kelinim proksiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlar bilan mashg'ulot esan. Do'stlar, bu mavzu juda dolzarb mavzuligi uchun men bu mavzuni sizlarga kengroq yoritib berish uchun to'g'ri deb topdim. Ya'ni Ahmad va Adibadan kelgan, men Navoiy viloyati Do'stlik MFA Fitrat ko'chasi 125-uyda yashayman deyapti. Uchastkoviylarga chor haqorat qilgan ota-onam, turmush o'rtog'imni, o'zimniki aytmasam ham bo'ladi. Jonimga qasd qilishga chor borishdi. Tazyiq o'tkazganda uksus ichishga majbur bo'ldim. Voyaga yetmagan 3 nafar farzandning onasiman. Emiziklik bolam bor. 15 kun balinsada sarson sargardon bo'ldim. Hech kim yordam bermayapti. Kimga murojaat qilmay o'zimni aybdor qilishmoqda. 2017-yilda to'yim bo'lgan. Shu yilgacha boshim janjaldan chiqmayapti. Yashashga umidim qolmayapti. Shu gaplarni eshitib men juda g'alati bo'lib qoldim. Do'stlar, ko'p joylarimizda shu ahvollar kuzatilyapti. Men bu gaplarni gapirishimdan maqsad, bu tekstlarni o'qib berishimdan maqsad, yosh oilalar parakonda bo'lib, yosh oilalar ajrashib ketmoqda. Ya'ni bu masala bo'yicha xotin-qizlar qo'mitasi, xotin-qizlar bo'yicha mahallani o'rinbosari, mahalla raisining o'rinbosarlari, hokimiyatda mana xotin-qizlar jensovetning raislari, ya'ni zam hokimlar bu masalada qatga qarayapti, oylik olishyapti mana. Lekin men kuzatib boryapmanki, juda ham ko'plab oilalar mana mashinaqa ishlarning orqasidan ajralib ketyapti. Bu qizni gapi bo'yicha meni uyimga pichoq bilan bostirib kelgan ayolni ishlarini yopti-yopti qilishyapti degan vajlarni bu qiz menga yetkizdi. Endi bu masala bo'yicha Navoiy viloyati, Navoiy tumani Do'stlik MFA Fitrat ko'chasi 125-uyda yashayman degan Ahmad va Adibaxon yetkizyapti. Ya'ni bu oilani saqlab qolsa bo'ladi hali. Sababi eri bilan aloqalari yaxshi, faqatgina qo'ni-qo'shnilar bilan janjal bo'lgan deyapti. Endi bu masala bo'yicha mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar, Navoiy viloyati, Navoiy tumani mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar iltimos qilamiz, mana shu masala bo'yicha o'zlaringizni huquqiy baholaringizni berib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sababi birovni uyiga birov bir ayol pichoq bilan bostirib kelmoqda. Bu qay darajada to'g'ri? Bu jinoyat deb o'ylayman men bu masalada. Sizlardan iltimos qilamiz, bu masala bo'yicha yuqori turuvchi organlar, yuqori turuvchi mutasaddi tashkilotlar, mana shu uchastkoviyni qilgan surishtiruviga nisbatan huquqiy baho berib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sababi uchastkoviyni qilgan surishtiruviga bu Adiba opani norozilik bildiryapti. Ko'yni to'lmaganligini bildiryapti. Ya'ni qo'shimcha surishtiruv olib borishlaringizni so'rab qolamiz. Sababi haqiqat qaror topishligini biz xohlaymiz. Adibaxon o'zi bizga aloqaga chiqdi hamda videolarni tashab berdi. Videoda ko'rinib turibdi, shu Adiba opaning uyiga kirib bostirib kirganlarini. Haqiqatan hatto qaynog'asimi bir erkak kishi bosti-bosti qilib turganini, u ayolni tinchlantirib turganini, u ayol so'kinib haqorat qilib turganini yaqqol ko'rinib turibdi. Do'stlar, o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariya qismiga yozib qolasizlar degan umiddamiz. Sababi kommentariyani mutasaddi tashkilotlarimiz, mutasaddi organlarimiz albatta o'qishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.